Amerika saylov kunda hujum qilish aybi bilan qo'lga olingan afg'onistonlik ismi nasir ahmad tavvidi bo'lgan va yigirma yetti yoshida aytilishicha u 2021 ming yigirma birinchi yilda muhojat vizasi orqali amrikoga borgan fning aytishicha nasir ahmad hujum qilish niyati bilan qurol sotib olishga harakat qilgan qurol sotuvchilar ham FBI odamlari bo'lgan gumondor qurolni sotib olganidan keyin habsga olingan nasir ahmad bilan bu hujumni uyushtirishni maqsad qilgan yana bir sherigi ham afg'onistonlik uni qarindoshi bo'lgani aytiladi nasir ahmad tadqiqot jarayonida shu hujumni doish nomidan amalga oshirishini maqsad qilganini tasdiqlagan shuningdek u hujum paytida hatto o'zini intihor qilish niyatida bo'lganini ham aytgan ifoi hisobotida aytilishicha nasir ahmad bundan oldin amrikodagi mulkini sotib oilasini ushbu mamlakatdan olib chiqib ketishga harakat qilgan shuningdek nasir ahmad tavhidiy doish guruhiga aloqador videolarni va targ'ibot video mavzularini internetda muttasil kuzatgan ayni holda ayblanuvchi doish guruhiga aloqador xayriya tashkilotiga pul o'tkazgani ham aytilgan